Tracker Premium Plus 2024 yilda ishlab chiqarilgan. Holat zo'r, краска lar абсолютно top toza, порог qo'yilgan, gaz qo'yilgan propanga. Buni qarang. Bismillah. Бесключевой доступ. Пробег ini qarang, 21 ming. 21 ming atiga. Doktor odam mingan deydi. Aynan mana shunga aytsak bo'ladi, chunki mashina ichidan ham dorini hidi kelib turibdi-da. Bunlar ro'llari matoy turibdi. Rostdan ham doktorda dorini hidi kelyapti, uni qarang. Va novokain, analgin, dimedrol va hidi bor, mana shunaqa. Ballonlari ham состояние si yaxshi turibdi. Orqalarini ham qarang, vakuum vakuum chaqqa chuqqa bo'layotgan joylari yo'q. Идеальный. Bismillah. Gaz ballonchalar. Mana. Шумка bilan qo'ygani yaxshi bo'ladi-da. Qarang. Moshincha идеальный состояние da turibdi. 2024 yilda ishlab chiqarilgan Tracker Premier Plus. Пробег ini ham ko'ryapsizlar, 20 ming atiga. Ekranga laykni bosing, jon jigar. Mana. Doktor bobomizni mashinalarini 16 750 dollar qilib qo'yapmiz. Yana savdosi bor. 2024 yil, пробег i ham kamligi uchun. Mana. Tracker Premier Plusda bu. Пробег i kamligi uchun 16 000.